Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Dostonbek. Qorga botdim. Do'stlar, qor yog'di kecha. Hali ko'rsangiz yana vlog qilaman. Negativlar aytib o'tirmanglar, qor qayda yog'di deb. Xorazmda yog'di. Xorazmda qor yog'di. Kecha, uni kechasi yog'di. O'tgan kuni yog'di. Qor bosib yotdi. Hali ko'rsangiz vlog qilib chiqaraman. 1 soat, 2 soat, yarim soat yuribmiz mana shu yerda. Do'stlar, like bosib obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. 2 ta yedik, hammaga katta rahmat. 4 ta bo'lib qolibmiz. Hali yaqinda 1000 ta inshaalloh. 1000 taga, 100 000 taga harakat. Hammaga xayr, sizlar bilan Dostonbek bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.